Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal gündülü xəbərlərimizi görüşənlərinin qızğın qarşılamız. Mən Abdullah Yılqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyada bulubatqan gün tərtibdiki xəbərlərini huzurunla sunuşuqdırışımız. Qənəmsi diqtanlar ekranımızda bolsun. Aqçı nahisi də qorallıq vəqə yüz bərdi. Dovi Torining tunugunki xabariga asoslanganda 20 may Sharq Turkistonning Oqchi nohiyasida qorallik voqea yuz berib 4 kishi o'lgan. Xabarda ko'rsatilishicha voqea sodir qilguvchi Kazbek Nuraxun Oqchi nohiyalik rayonlik saqchixonning yetakchi saqchisi bo'lib, ayoli bultur 11 ayda mashina voqeasida qazo qilgachqa ruhiy jihatdan og'ir zarbaga uchragan. U 2 kun burun ayoli ishlagan boshlang'ich maktabga berib, ayolidan qilib qolgan narsa keraklarni elib olish jarayonida Мәктәп хезмәтчеләре белән такаллашып калган. Бу җарыянда өзене контроль кыла алмаган Казбек Нурахун тапанчысы белән Фанфубин, Розыбай Абдурахман ва Турсунгул Тохнай катарлык 3 мәктәп хезмәтчесен этеп өлтергән ва аркадан өзене этеп алган. Хитаенның каттык бастыру сиясәте ва юқоры бесимлек башкаруч төзүме нәтиҗәсендә 2 елдан бере Шарқ Түркстанда һеч кандай вакыа юз бермәгән булып, бу таратқуларда ашкарланган тунҗи кораллык вакыа хисапланды икән. Xitoy yurgizilgan embargolar haqida Amerikaga chaqiriqdi bo'ldi. Xitoy Amerikaning boshqa Xitoy shirkatlariga mu xuddi telefon texnik shirkati Huawei'ga yurgizgandek embargolarni yurgizishga tayyorlik qilayotganligiga norozilik bildirib, adil va barobar pozitsiyada bo'lishga chaqirib yalvurdi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Lu Kang Beijingda chaqirgan jiddiy axborot e'lon qilish yig'inida Amerikaning Xitoyning video ko'rsatish shirkati Hikvision'ga xuddi Huawei'ga yurgizgandek embargolarni yurgizishga tayyorlik qilayotganligi ustida to'xtalib, yaqindan buyon Amerikaning qanchilgan qatim davlat kuchini ishlatib, Xitoy qatorliq boshqa davlat shirkatlarini besim ostiga elishiga va qarilishiga qarshi ekanligimizni bildirdik dedi. Xitoyning pozitsiyasining ro'shan ekanligini aytgan Lu Kang bu yerda yana bir qatim ta'kidlamoqchimizki, davlatlar aro savdo va selinma munosabatlari o'zaro hurmat va foyda yetkazish asosiga qurilgan bo'lishi lozim deb bildirdi. Xitoy bayonotchisi Lu Kang Xitoy shirkatlarining azaldanlik soxtalikqa, yolg'onchilikka ko'nib ketgan tabiatini mo ishoratlik e'tirof qilgan holda Xitoy shirkatlarining mo bozor qoidalariga va xalqaro o'lchamlarga rioya qilishi kerakligini tilga olish bilan birga boshqa davlatlarning mo Xitoy shirkatlariga adil bo'lishi va ayrimchilik qilmasligi haqida Amerikaga yalvurib chaqiriqdi bo'ldi. Amerika axborotlarida Amerika hukumatining Xitoyning video ko'rsatish shirkati Hikvision'ga xuddi Huawei'ga yurgizgandek embargolarni yurgizishga tayyorlik qilayotganligi va bu embargolar orqali Hikvision'ning Amerika shirkatlaridan texnikalik uskunalarni sotib olishiga cheklama qo'yadiganligi. Amerika shirkatlarining mo Xitoy shirkatlariga texnikalik aslahalarni sotishdan ilgari hukumatning tasdiqini olishni majbur holga keltirganligi xabar qilingan edi. Amerika-Xitoy savdo urushi boshlanib, oradan 1 yil o'tgan amdagi vaziyatda dastlabki bosqichda ikki davlatning bir-birisidan import qilingan milliardlarcha dollarlik mahsulotlarga qo'shimcha boj qo'yishni qaror qilishgan bo'lsa, ikkinchi bosqichda bu urush ikki davlat texnika shirkatlarigacha kengaydi. Google shirkati oldingi kuni e'lon qilgan bayonotida Google shirkatining prezident Donald Trampning yo'l yo'riqlariga rioya qiladiganligini va buning ta'sirini ta'qib qilayotganligini bildirgan edi. Google shirkatining bayonotida Huawei aslahalarining Google Play mulozimatiga erishilgan taqdirdami, biroq Huawei yonfonlarining Google Play, Google Store, Google Map va Gmail qatorliq muhim yumshoq detal mulozimatiga erishishi cheklanganligi bildirilgan edi. Huawei'ning qurg'uvchisi Ren Zhengfei tunugun Xitoy axborotlarga bergan bayonotida Amerikaning Huawei'ning kuchini salchaqlab qolganligini va Google shirkatining qarorining G5 texnikasiga ta'sir yetkazolmaydiganligini ta'kidlab, o'zining g'azabini qusgan edi. Analizchilar Amerikaning bu jazosining Xitoyga yaqindili zo'r ta'sir ko'rsatganligini, dunyoga yamrayotgan Huawei yonfonlarining har qaysi davlatlardagi bozori kasatlashib, yo'qolishga yuz tutadiganligini bildirishmoqda. Fransiya Uyg'urlarning masalasidagi qiyinchiliklarni qandoq hal qilishga boshqa turmoqda. Fransiya ichki ishlar ministrligi bir qancha haftaning oldida tashqi ishlar ministrligi va aloqador mutaxassislarni yig'inga chaqirib, Fransiyadagi Uyg'urlar siyosiy panohlik talab qilish va Fransiya fuqaroligini olish ishlarida duch kelayotgan qiyinchiliklarni qanday hal qilish masalasini muzokara qilgan. Ahvoldan xabardor kishilarning bildirishicha, yig'inda mutaxassislar Fransiyadagi Xitoy elchixonasining Uyg'urlarga pasport uzartib bermaydiganligi, shuningdek, Xitoy rejimining chet eldagi Uyg'urlarga ularning boshqa davlat fuqaroligiga o'tishi yoki qonuniy bir salohiyatga erishishi uchun
zarur bo'lgan qonuniy hujjat chiqarib bermaydiganligini eskertib, Fransiya hukumatining bu qiyinchilikni muvofiq hal qilishini talab qilgan. Fransiyalik xitoyshunos Mariya Holzman xonim hukumatning uyg'urlarga alohida muomila qilib, uyg'urlardan yuqori materiallarni talab qilmasligi mushkul bir qonuniy masala ekanligini, lekin hozir hukumatning buni hal qilishga tirishayotganligini bildirdi. Fransiya hozirga qadar Xitoy bilan bo'lgan munosabatlarda kishilik huquq tashkilotlarining izchil tanqidiga uchrab keldi. Ular Fransiya hukumatini Xitoydagi umumiy kishilik huquq vaziyati va Uyg'ur masalasida dodil bo'lmadi deb ayiblab kelgan. Xitoy raisi Xi Jinping bu yil 3 oyda Fransiyani ziyorat qilganda kishilik huquq kuzatish tashkiloti bayonot e'lon qilib, Fransiya prezidenti Macronning kishilik huquq masalasini dodillik bilan o'ttirg'i qo'yishini talab qilgan. Lekin ziyorat jarayonidagi ifodasi kishilik huquq tashkilotlarini umidsizlantirgan edi. Tiananmen voqeasiga oid Tayvanda ochilgan yig'inda Uyg'ur masalasi o'ttirg'i qo'yildi. 5-oyning 18-chi kuni Tayvanning Taybey shahrida 4-iyun o'quvchilar harakatining 30 yilligini xotirlash muhokama yig'ini ochildi. Bu yig'inga Tayvan, Hong Kongdagi Xitoy tashkilotlaridan boshqa yana dunyoning har qaysi joylaridan kelgan Xitoy shunoslari ham ishtirok qilgan. Mazkur yig'inga Amerika Uyg'ur birlashmasining raisi Ilshat Hasan Apandi ham taklif bilan qatnashgan. Ilshat Apandi bu yig'in to'g'risida mundaq dedi. Bu yig'inni 4-iyun o'quvchilar harakatining 30 yilligini xotirlash maqsadida Xitoy demokratiya kitobxonasi va Hong Kongdagi demokratiyachilar Tayvan hukumatining yordami bilan o'rinlashtirilgan ekan. Yig'inga 4-iyun o'quvchilar harakatining boshchilaridan Wang Dan, O'rkash va shundaqla dunyoning har qaysi joylaridan kelgan Xitoy shunoslar qatnashdi. Yig'inning 1-kunida Larry Diamond apandimning Xitoyning 21-chi asrdagi dunyo demokratiyasiga bo'lgan tahdidi nomli maqolasi butun yig'in maydonini chuqur o'yg'u cho'mdirdi. Larry Diamond apandim maqolasida yana Uyg'ur masalasi haqida ham to'xtalib, Xitoyning qanchalik vahshiylashganligini ham ko'rsatib berdi. Ilshat Apandi mazkur yig'inga 4 may va 4 iyun harakatining Uyg'urlarga ko'rsatgan ta'siri temasida maqola tayyorlagan bo'lsa-mu, yig'inga qatnashuvchi ba'zi Xitoy tarafdorlarining besimi bilan Ilshat Apandining maqolasini o'qishiga ruxsat qilinmagan. Ilshat Apandi maqolasini o'qiy olmaganlik sababidan Uyg'ur masalasining mazkur yig'inda to'xtab qolmaganligini bildirib mundaq dedi. Maqolamni o'qiy olmaganligimdan bo'shib ketmadim. Aksincha yig'indagi har bir muzokaradan keyinla qo'limni ko'tarib savol so'rab, so'zlaguvchining bergan ma'lumoti bilan Uyg'ur masalasini bog'lash orqali Uyg'ur masalasini yanada yig'inning kun tartibi doirasida tutishga tirishdim. Uyg'ur masalasi bu yig'inda mening so'z qilmasligim bilan to'xtab qolgani yo'q. 4-iyun o'quvchilar harakatining 30 yilligini xotirlash yig'ini 18 may kuni Taybeyda boshlanib, 20 may kuni oxirlashgan. Ro'za tutgan o'quvchi jazolandi. 17 may kuni Ningxia universiteti o'quvchisi ro'za tutganligi uchun jazolangan. Ningxia universiteti 2019 4 nomerli hujjat chiqarib, Xali ismli o'quvchiga qattiq ogohlantirish jazosi bergan. Hujjatda Xalining o'quvchilar yotiqida diniy faoliyat bilan shug'ullanib ro'za tutganligi, ro'za tutish qilmishining maktab qoidasiga xilof ekanligi, shunga uningga qattiq ogohlantirish jazosi berilganligi bildirilgan. Hujjatda yana buning xalini jazolash, boshqalarni ogohlantirish ekanligi ta'kidlangan. Tojikistonda turmadan qaytish voqeasi yuz berdi. Xitoy xabar to'rining tunugungi xabariga asoslanganda 19 may Tojikistonning Vahdat shahridagi bir turmada qalaymoqanchilik yuz bergan bo'lib, buni planlovchilar turmadan qochmoqchi bo'lgan. Xabarda ko'rsatilishicha, mazkur turmada 1500 jinoyatchi bor bo'lib, uning ichidagi 30 Daish a'zosi turmadan qochishni planlagan va qatnashgan. Ular bir qism turma xodimlari va jinoyatchilarni go'riga elib olgan bo'lib, go'riga elingan 5 kishi o'ldirilgan. Orqadan Tojikiston qurolli qismi aralashib voqeani besiq turgan. Bu jarayonda Daish a'zosi va odatdagi jinoyatchilardan 24 kishi etib o'ldirilgan, 35 kishi qo'lga olingan. Tojikiston tarafining bildirishicha, Tojikistonning Afg'oniston bilan chegaralangan rayonida 10 mingdan ortiq Daish kuchlari bor bo'lib, bular O'rta Osiyo rayonining bexatarligiga tahdid elib kelmoqda ekan. Xitoyning ishbitar chaqiriqi diqqat qo'zg'adi. Sharq Turkistonda ro'za tutishni cheklagan Xitoy Turkiyada Uyg'ur o'quvchilarini 27 may kunidagi ishbitar faoliyatiga chaqirgan. Xitoy tajovuzchilari dinni xitoylashtirish razil plani doirasi ichida Sharq Turkiston xalqining barliq diniy faoliyatlarini cheklab
Qur'oni Karim, dini kitob, jaynamoz qatorliq diniga aloqador barliq narsalarni ko'ydirgan, nurg'un masjidlarni chaqqan, muborak Ramazonda roza tutishni cheklash haqida turli qoidalarni chiqargan, roza tutgan kishilarni kunduz kunlarida tamoq yeyishga majburlayotgan bir paytda Xitoyning Istanbuldagi elchixonasi xijil bo'lmasdan 27 may iftar faoliyati o'rinlashtirganligi kishilarning qattiq diqqatini qo'zg'amoqda. Xitoy iftar faoliyatiga Xitoyning zulmi va yo'lsizligi sababli oilasi bilan aloqasi uzilgan, hatto o'zlari Turkiyada turganligi uchun ota-ona va qarindoshlari Xitoy tomonidan tutqun qilingan Uyg'ur o'quvchilarini ham taklif qilgan bo'lib, Uyg'ur xalqi Xitoy tomonidan qattiq xo'rlanayotgan, qirg'in qilinayotgan bir paytda Xitoyning chaqiriqiga kimlarning ovoz qo'shilganligini xalqimiz qattiq diqqat bilan kuzatmoqda. İYİ partiyası Şərq Türkistan məsələsini yeni gün tərtibkə elib gəldi. Türkiyənin ən çox partiyalardan biri olan İYİ partiya Konya millət vəkili Fahrettin Yokuş əpəndim, tünügün Türkiyə Büyük Millət Məclisində Şərq Türkistanı tilgə elib, Xitayının Şərq Türkistanda elib berib atqan zulüm və irqi qırğınçılıq icraatlarını gün tərtibkə elib gəldi və Xitayını qattıq əyibləri. Şundaqla hökumətini bu məsəldəki sükütünü buzışqı çağırdı və Muavin Taşqışlar Ministeri Sədat Ünal'nın Xitaydakı bayanatını qattıq əyibləri. İşgal altındaki Doğu Türkistan Türklerine yaptığı zulümlerin hangi boyutlara ulaştığını bütün dünya görüyor ve duyuyor. Ancak bir tek Türkiye ve Türk hükümeti görmüyor ve duymuyor. Çin'de bugün şu Ramazan'da Müslümanlar oruçlarını tutmak bile imkanına sahip değiller. Camilerin üçte biri yıkılmış durumda ve 3 milyon Müslüman Türk kamplarda yaşamaya zorlanmış bulunmaktadır. Hükümetimizin ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenlerin anlamadığı bir şey var. Doğu Türkistan şu anda Çin işgali altında. Bu işgale karşı çıkmak Çin Devleti'nin toprak bütünlüğünü zedelemez. Tam tersi Müslüman Doğu Türkistanlara sahip çıkmak hem insani hem vicdani bir görevdir. Bu çağrımızı bir kere daha buradan ifade edelim. Hürmetli televizyon kuruluşlar, şuna kalıp bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. Etki haberimizi kuruluşu kestilerine Cenab-ı Allah kitapşırımız. Şuna kalıp programı ahırda ekran arkasındaki varlık hizmet taşırmağa köptün köp rahmet etmen. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.